Assalomu alaykum ustoz. Namoz o'qiyotgan odamning oldidan saf to'ldirish uchun o'tsa bo'ladimi? Bismillahirrohmanirrohim. Xo'p. Qarang, bir kishi namoz o'qib turibdi. Safni to'ldirishlik uchun shu namoz o'qiydigan odam oldidan o'tsa bo'ladimi? Yo'q, bo'lmaydi. Nima bo'lsa ham namoz o'qiguvchini oldidan o'tgan odam gunohkor bo'ladi dedik-ku. Namozni saf olishlikdagi tartibni o'rganishimiz kerak. Misol uchun bir kishi namoz o'qib turibdi, shu odamning olti tomoni bo'sh. Bir kishi shundoq keladi-da, o'sha odamning to'g'riga turib to'xtaydi. Ya'ni uni oldini to'ldiradi. Ikki yondagilar kelib, qo'shilib to'ldiradi, shunda inshaalloh yaxshi ish bo'ladi. Ham namoz o'qiguvchining oldini kesib o'tgan bo'lmaydi. Oldiga kelib tursa bo'ladi namoz o'qiguvchining, lekin oldini kesib o'tib bo'lmaydi.